Şu bahisler men asasî fikrimle Sadr Salim niye dikkatle ki, bazı bir cehetler hakkında yapmak için. Ve şu yana yine bitti, o şunu şahir insan sıfatı shaxslardagi ba'zi bir qirralarga ham to'xtalib o'tish lozim deb o'ylayman mana hozir ustoz samad azimov sadiri salim buxoriyni qanday inson ekanliklarini ayrim bir lavhalarda aytib berdilar mana shulardan biri sadirdin salim buxoriy chin ma'noda saxovatli sahiy inson edilarda bunday saxovatli insonlarni hayotda har doim ham uchratavermaydi Mesela şehirde tutunan kısımlardan bahsettiğim zaman bana mana davrıdır. Bir kısım da Kutsal Satırlı için, maneviyatın aşırı yazıdır. Bukhara'ya, Bukhara'ya geldiğinde namlanan şehirli toplamlara şu toplam çok izin şu toplamdan bence iki parçası da bu yüzde çekecek bu ve şuna ve din okuyatken talabalar ya ve maktab internette evler gelerdim şuna okuyucuları bora biz şu adabiyat ya şeriyat ya şu biz tarp atken ya. talabalar kalıp bu kısavlarının turunu verişimiz gerek. qanchadan pul beraylik deganda de yo'q muallif sadrsarir buxoriy bu kitobni sizlarga sovg'a qilganlar shunday beryapmiz deganda qo'lida kitob turgan talabalar ishonmasdan hayrat bilan qarab qolgan bunda albatta buni bunaqa ma'lumotlar faktlar juda ko'p en o'zlari nihoyatda kitobni yaxshi ko'radigan odam bo'lishlariga qaramasdan o'sha kitoblarini yaqin kishilarga berishga sovg'a qilishga hech qachon bu kishi ikkilanib o'tirmagan masalan shu o'sha shoxoni bilasizlar nobel mukofotini ar sakkiz yillik kitobini manga berib toshkentda falonchi yozuvchiga yetib ber manda sovg'a bo'lsin deb qo'g tutiganar man etini qo'liga topshirgan mana shunday inson demak bua insonlarni e, de hayotlari bizlar uchun albatta ibrat yeni endi sadr-i salih sheriyat haqidagi ma'ruiya bo'lsak ko'p sahobalar va shog'ilanishiga qaramasdan bu birinchi navbatda shoir bo'lganliklarini albatta har birimiz yaxshi bilamiz. Qo'mitlik kitoblari, ikkinchi kitoblari 1990-yillarda 77-yildagi qo'mitilgan mana joriy chiroyli oq qaldirbosh deb atalgan shu buxorodagi buxoro xalqi ijodi asosida yuzaga kelgan va tasvir juda tiniq voqealar bilan juda aniq ifoda etib berilgan undan keyin ketma ket eka kisoblari chiqdi erka qushim oq qushim deb nomlangan kitoblari bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yilda sakson uchinchi yilda esa yorug'lik odami va bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yilda ana bu yerda yani kitoblari asosiy kitoblari borman shu shu yerda mana shulardan bittasini ko'rsataman robolcha deb atalgan kitoblari e, lirika seriyasi chop sou etilgan ajman yirik va shoirni e... o'sha tasvir e? ko'lamini ko'rsatganligi bilan alohida ahamiyatga molikdi talim lirikasidagi mavzularga qarab kishini qanday shaxs bo'lganliklarini qanday shoir ekanliklarini bilishimiz kerak birinchi o'rinda tarix turadi tarix yani moziy bizni o'tmishimiz insoniyat o'tmishi nafaqat sharq balki butun yer yuzi ma'naviyati tarixi she'rlarida ifodat topilgan dasavval albatta buxoro tarixi buxoroda masalan mirzo azibiy bo'stoniy so'zi deb atalgan bitta she'rlari bor juda kuchli bir ta'sir qiladigan quvvatga egada o'sha shoir o'zlari suhbatlashganda ham aytganlar u yerda o'sha mirzo azim bo'stoniyni bitta jumlasi jo'ldasi kuchli hayajonga solgan ekan tarix kitobini yozayotganda mirzoadim vafil ziyodati qat'ul degan jumlani o'rni o'rni bilan aytib ketgan ekanlar vafiil ziyodati qat'ul halqim buni ma'nosi chuaa arabchada qilganda bundan ortig'ini aytsam bo'g'izlaydiar degan gap tarixchi qo'liga qaram bo'lib o'tmishdaia tarixni yozyapti lekin hamma narsani ham yozavermaydi yozishga imkoniyati yo'q agar haqiqatni yozish darajasida o'tib ketadigan bo'lsa boshi tepasida qilichni yaran'lab turganligini tarixchi sezib turgan albatta o'zbek shoirlari ham xuddi mana shunday ruhiy azobni boshidan kechirgan mana shu misra shoirni bir she'rini yozilishiga sabab bo'lgan. Bunda shartlar ko'p. Masalan, sadadan ayriliga bag'ishlangan shartlar bor. Qalqonlar degan juda ee, de o'sha uh, sovet davrida chop etilmagan bir bo'lganki, o'sha ro'molchaga kiritilgan mana shu shartni ham o'sha tarixga murojaat qiladilar. Qalqonlarning yo'qligi sabab so'g'diyona tildan ayrildi. İmdadan hamayrıldık, Ya obo'di kuy qo'shiq qarang qancha alam qancha iztirob bor qoliblarga jon bo'ldi qala dea g'isht qo'ydilar etdilar vayron bu yerda endi buxoro qal'asini vayron etilganligi maqsda mana shu azim qadimiy shahar atrofi baland devor bilan o'rab olingan agar shu devor saqlanib qolganda buxoroni shu ruuhi qudrati butun dunyoga yana afsuski e, saqlanib qolmagan butun dunyoga ma'lum bo'lgan bo'lar edi bunday qalla faqatgina bir joyda u ham bo'lsa xivada saqlanib qolgan shunda ham lekin on, a mahoni bir she'ri borki bitta ular ichan qala deyagan dishan deb dishan qal'asi ichan qal'ani tashqarisida bo'lgan katta qalb lekin e, yov bostirib kelganda ma'lum sabablar bo'lganda tashqi qal'a vayron etilganu lekin ichki qalbi saqlanib qolgan e, buxoroda mana shu qal'ani vayron etilishi sadrdi salim buxoriy tarafidan kuchli bir ruhiy qurvat bilan aks ettirib e, beriladi endi biz Gar tarihindeki şehirler yem var. Mesela ben bir milyetli ne oldukken neyimiz alımı yazılıp bugün bunlarda uşa Misir'de kere tüm maşaklatlar bile Misir turağını, daryalarını, haritaya Bu yüzden asan bu iş bu Çünkü uşa daha uğraşak yerde hazır ki teknik yok tersin diye bu min adamlarla boy O zamanlarda mesela ıı, şart madeniyet tarihinde tanıştık için bu işle problem ve yer yönlerini çizdi can cam, tersin ne bu haritasına İt napa diyor, diye bir nedenle Yani iki gün ne olur? Odamlar adamlar odamlar, Türkiye'de, şartlarda var, ulkan, insan madeniyeti gibi var, Bun, bunu var, bunu madeniyetle ilgili olarak çıkar çıkmaz ilgilenir değilse. shu olim fidoiy olim chiqgan xarita bilan napolyon bu tarix dev yozilgan kemalarda kelib misrni zabt etadi va uni qimmatbaho ashyolarini kitoblarini tashib o'zini yulziga olib ketadi shuning uchun ham shoir aytadiki man deydi agar qaysi bir olim yer ostidan bir konni topadigan bo'lsa yoki borib yangi yani bir joylarni ochadigan bo'lsa deydi men qo'rqaman deydi chunki haliham bizni kurramizda zanda napoleonlar juda ko'p degan fikrni aytadi qaranglar shoir faqat buxoro yoki o'zbekiston doirasida tafakkur qilish bilan kifoyalanib qolmayapti butun dunyoga nazar solyapti va butun dunyoni o'zini qalbiga sig'dirib aks ettirib boryapti boryaptisad sali buxoriy lekasidagi yana bir mavzu bu albatta vatan mavzusi o'zi yashab o'tgan shu tuproq mana shu o'zbekiston mana shu buxoro haqida yozgan o'nlab she'rlari borki ularni o'qigan paytda shoirni o'zi tug'ilib o'sgan tuproqni shu darajada chuqur bir sevgi bilan sevganligini ko'rish mumkin ayniqsa uni oltmish kunhori mana shu sevgi vatan sevgisi juda o'zina yorqin aksini topgan nima uchun oltmish kun xoidadeb o'sha paytlarda shoir samad samadagi yaxshi biladilar ikki oylik germaniya respublikasiga safarga boriladi bor yo'g'i ikki oy ba'zi birovlar o'n yia o'z vatanidan ketgan va yana qaytib kelgan qaytib ketmaganlarni bilamiz lekin bor yo'g'i mana shu ikki oy choirni qalbida juda kuchli sog'inch tuyg'usini uyg'otganki oltmish kun xorijda deb atalgan she'rida mana shu sog'inch vatanga bo'lgan muhabbat tuyg'usi o'zini aksni topganligini ko'rishimiz mumkin yana bir sevgi bor Malzı ordu, mesela bu tarihi bir yer bu tabiat malzısı, tabiatına bu güzel manzaraların ses verildi. ki, bir darafın röportajları, biraz yavru şirketleri var. Daraf senin kolların yüzü siyah, dediler. Daraf senin kolların yüzü siyah. Herhangi bir şahların o panjalaring ochiq beshuboh otam kabi ochiq harfasil e'tibor bersanglar mana barlari to'kilgan daraxtni shoxlari nimaga o'xshab turibdi panjalarga o'xshab turibdi bu panjalarda ochiqlik bor bu ochiqlik bu saxovat timsoli bo'liba ko'rinadi va xuddi shu daraxt singari o'zini safiyligi bilan dunyoda nom qoldirgan otam singari demak saxovatli bo'lishga imkon bo'lsa borini odamlarga xalqiga demak inom yetishga harakat qiladi albatta bu she'rlarni ko'pchiliklar yaxshi bilasizlar biz bugungi davrada salim buxoriy shaxsini va ijodini yana bir eslab ko'rar ekanmiz va shu yerda o'tirgan har bir talaba

Rahmat ustoz, endigina navbat Sadriddin Salim Buxoriy she'rlar asosida yaratilgan qo'shiqni tinglash uchun eshitadiga Eş ishon qildim. Evet. Marhamat. Evet. Sherat ustoz aziz talabalar, muhtaram ustozlar. Bugungi suhbatda Sadriddin akamni eslash qanchalik ham zavqli ham qalbimizni qanaqadir bir holatlarga tushiradi man samad aka endi siz xabaringiz bor biza buxoroning o'sha buyuk an'analaridan biri bo'lmish buxoro shosh maqomi bilan shug'ullanamiz o'zimiz o'rganamiz shogirdlarga talabalarga o'rgatamiz shu ish bilan go'yoki xalqimizni bir buyuk merosini yelkamizda avloddan avlodga o'tkazishda ozgina bir hissamiz qo'shilganidan o'zimiz qalbimiz taskin topadi buxoro shash maqomini vaqtida buxoro tarixida aytilganki buxoro shash maqomi siroy musiqasi deb aytilar ekan yana bir malum manbaada aytilgan xolar uchun degan gapim bor di man arakamni ijodlarini o'zimni ooi olgani bo'yicha mana shu buxoro shash maqomi saroy musiqasi yoki xoslar uchun degan degan bir iboraga o'xshatgim keladiki sadiri akamni ijodini o'qiganinizda ancha muncha u kishini tushunish uchun ancha muncha saviya kerak ba'zi she'rlarni osongina ilg'ab olamiz lekin saiia she'riyatini yilg'ab olish uchun undan lazzatlanish udan huzur topish uchun avvalo inson o'zi o'sha holatga o'sha darajada bo'lmog'i kerakmi deb o'ylayman shu birinchi qalbimdagi yuragimdagi o'ylab yurgan gaplarim undan keyin shunaqa bitta ikkita holatlar bo'lgan toshkentda bir san'atkorlar davrasida illat izlaganga bu mashhur bo'lib ketishdan oldin ancha ko'kka parvoz qilay desam uzog'dan ko'nglim g'ashlanar yuray desam yerda agar metay itlab tashlan shuni aytganimda o'sha hammamiz biladigan bir ham suhandon ham qo'shiqchi yigit shuhrat qayimov domla bu kimni she'ri bu qiziqib qolib keyin buxoroga bir necha marta kelganda albatta mana shu kishi bilandi man shu kishini ko'rishim kerak lekin o'sha uşa, uchrashish nasib etmadiyu man sadim akamni kitoblaridan uh, berdim u kishi foydalandi va eshitgan bo'lishlaringiz kerak o'sha illat izlaganga illatdi dunyo va yana birboilaridan qo'shib juda chiroyli qo'shiq qilib sadim akamni g'oyimona juda zo'r ixlosmanddi mana shu narsala undan tashqari biz o'zimizni doim birga o'tirganimizda birga uchrashganimizda to'y marakalarda suhbatlarda man aytardimki sadirdin aka siz bilan ro'baro bo'lganimizga ollohga man shukronalar aytaman deganimda yelkamga ulib qo'yib hopsofliklari doim hech ko'z oldimdan ketmaydi shunaqa inson haqiqiy ma'naviyatatlargao'shan u kishi shaxsiy o'zini manfaatiga bir qadam ham qo'ymagan deb o'ylaymanda shunaqa bir aziz insonni man hozirgina aytdimki agar ko'zlari rahmatli tilak bo'lganlarida ehtimol shu yetmish yoshlik shunaqa tantanalar kilishni ham xohlamagan bo'lardi u kishida xosorlik u kishidagi kamtaralik ilohi hamma mana shu yoshlarga o'tsin o'sha tafakkur o'sha bilim o'sha hakovat o'sha aql farosat qaniydi hammamizni farzandu nevaralarimizga o'tgan bo'lsa alloh hurmat qilgan bo'lsin man o'sha video filmna ham qo'shiq ijro qilishga bo'lganman shu buxoroni sog'indim imom buxoriy nomlaridan aytilgan o'sha she'r jahon keng yo'l jahon keng jahon keng hayyur bo'lg'ay to'ron zamin senga teng shunday deb boshlanadigan o'sha qo'shiqlarni ham aytganmiz mana bugungi kunda ba'zi bir she'rlarini o'zimiz davralarda va albatta shuni bilamanki hozirgina aytganimga o'xshagan hamma joyda ham aytmayman qayerda o'shani anglab oladigan o'shani fahmiga yetadigan davra bo'lsa o'shanda aytiladi boshqa joyda ayilydi chunki uni qiymatini tushunishni xohlamaymanrahmat salomat bo'linglar hozir bitta narsalarni aytib beramiz ey ujub tuproqdan tuproqdi

हर बला खिल हरमी अ

ولكن <applause> çok saldırdıkları zaman bu haliyle Tümüş Ördoğları mahrabe edin. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Tanrı'yı etkiledikleri Tanrı'yı etkiledikleri Ustazlar bugünce ancak benim Tümüş Ördoğum'la en yakın <laughs> dostlarım herkesten çok rahmetli olduğundan aydınlanma, yaş için Sadık biz bu ruh popülerin şu etkileri yüzünden. Manoüstü olsa da anca şeyler yaşadım. Bizlerde onu organize etme hakkında sadece bir, de, bir, de, bir de. Benim şimdi işte, istirga, özümle